Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Yulduzlar bu hafta siz uchun nima tayyorlaganini bilishga tayyormisiz? Bu video orqali siz o'zingizni burchingiz bo'yicha sevgi, pul, ish va sog'liqdagi eng muhim o'zgarishlardan xabardor bo'lasiz. Ba'zi narsalar sizni hayratda qoldiradi, ba'zilari esa allaqachon ichingizda sezayotganingizni tasdiqlaydi. Shoshilmang. Bu haftaning har bir belgisi sizga to'g'ri qaror qabul qilishda yordam beradi. Endi esa o'zingizni toping va yulduzlar nima deyotganini birga ko'ramiz. Qo'y burchi vakillari, bu hafta siz kutganingizdan ham qiziqarliroq kechishi mumkin. Atrofingizdagi odamlar sizdagi o'zgarishni sezadi, lekin eng qizig'i siz bunga alohida harakat ham qilmayapsiz. Gap tashqi ko'rinishda emas, ichingizdagi ishonchda. Aynan shu ishonch sizni boshqalardan ajratib turadi. Sevgi masalasida esa kutilmagan holatlar ko'p bo'lishi mumkin. Agar yolg'iz bo'lsangiz, oddiy bir suhbat yoki tasodifiy uchrashuv siz o'ylagandan ko'ra muhimroq davom etishi ehtimoli bor. Kimdir sizga anchadan beri e'tibor berayotgan bo'lishi mumkin, faqat siz buni sezmay yurgansiz. Bu hafta esa ba'zi niqoblar tushadi. Juftlikdagi qo'ylar uchun esa muhim xabar bor. Baxt doim katta voqealarda yashamaydi. Ba'zan bir piyola choy ustidagi samimiy suhbat minglab romantik so'zlardan qimmatliroq bo'ladi. Ish va pul masalasida sizni yengillik kutmoqda. So'nggi paytlarda ko'p narsani yelkangizda ko'tarayotgandek tuyulgan bo'lsa, endi vaziyat asta-sekin o'z iziga tushishni boshlaydi. Odamlar sizning fikrlaringizni ko'proq tinglaydi. Takliflaringiz e'tiborsiz qolmaydi. Lekin bir narsani unutmang. Tez qaror har doim ham to'g'ri qaror emas. Bu hafta shoshmagan odam yutadi. Pul masalasida katta tavakkal qilishning vaqti emas. Bor narsani asrash, keraksiz xarajatlardan qochish sizga ko'proq foyda olib keladi. Kimningdir va'dalariga emas, faktlarga ishoning. Ruhiy va jismoniy holatingiz esa avvalgidan yaxshiroq bo'lishi mumkin. Tanangiz sizga signal yuboryapti. Ko'proq harakat qiling. Uzoq vaqt bir joyda o'tirish sizga mos emas. Ayniqsa, ochiq havoda sayr qilish yoki jismoniy faollik kayfiyatingizni sezilarli darajada ko'taradi. Bu hafta yana bir muhim haqiqatni tushunasiz. Hamma bilan urushib g'alaba qozonish shart emas. Ba'zi eshiklar kuch bilan emas, samimiyat bilan ochiladi. Oldin uzoqlashgan insonlar bilan aloqalar tiklanishi ham mumkin. Kutilmagan qo'ng'iroq, xabar yoki uchrashuv eski muzlarni eritadi. Bu hafta sizning asosiy qurolingiz qat'iyat emas, balki tabiiy jozibangiz va odamlarni o'zingizga torta olishingiz bo'ladi. Odamlar sizni eshitishni, ko'rishni va yoningizda bo'lishni istashadi. Endi savol bitta: siz kimlarga eshik ochasiz? Buzoq burchi vakillari, bu hafta hayotingizda eng ko'p gap pul, qadriyat va o'zingizga bergan baho haqida bo'ladi. Ko'pchilik pulni faqat hamyondagi raqam deb o'ylaydi. Aslida esa inson qancha qadrlanishini ham pul ko'rsatadi. Aynan shu sababli bu hafta siz o'zingizga muhim savol berishingiz mumkin. Men qilayotgan mehnatga yetarlicha haq olyapmanmi? Agar ichingizda anchadan beri ish o'zgartirish, yangi imkoniyat izlash yoki daromadni ko'paytirish istagi bo'lsa, bu hafta bunga befarq qarab bo'lmaydi. Ba'zi eshiklar faqat bir marta taqillaydi. Ularni ochish yoki yopiq qoldirish esa o'zingizning qo'lingizda. Ayniqsa mustaqil ishlaydiganlar uchun yangi mijozlar, yangi hamkorlar yoki kutilmagan takliflar paydo bo'lishi mumkin. Sevgi masalasida esa hayot sizga qiziq bir sinov tayyorlab qo'ygan. Ba'zan siz yuragingiz bilan his qilgan narsani tan olishdan ko'ra sukut saqlashni afzal ko'rasiz. Lekin bu hafta sukut hamma narsani hal qilmaydi. Kimdir sizdan samimiylik kutmoqda. Bo'ydoq buzoqlar uchun esa kutilmagan e'tibor paydo bo'lishi mumkin. Eng qizig'i, bu inson siz o'ylagan tomondan emas. Juftlikdagi buzoqlar uchun esa bir haqiqat bor. Sevgi faqat chiroyli gaplardan iborat emas. Ba'zan yonma-yon jim o'tirish ham eng katta yaqinlik hisoblanadi. Bir-biringizni tushunishga harakat qilsangiz, kichik tushunmovchiliklar katta muammoga aylanmaydi. Ish joyida esa ehtiyot bo'lish kerak. Atrofingizdagi hamma ham siz kabi ochiq o'ynamaydi. Kimdir o'z manfaatini ko'zlab harakat qilishi mumkin. Shuning uchun har bir gapga hissiyot bilan emas, aql bilan javob bering. Sizning eng katta ustunligingiz sabr va vazminlik bo'ladi. Sog'liq masalasida tanangiz siz bilan gaplashmoqda. Faqat uni eshitish kerak. Agar bo'yin, yelka yoki jag' atrofida zo'riqish sezsangiz, bunga beparvo qaramang.
Organizm ortiqcha yukdan charchagan bo'lishi mumkin. Ko'proq dam olish, sayr qilish va o'zingizga vaqt ajratish foyda beradi. Bu hafta siz uchun muhim xabar bor. Ba'zan odamlar sizni qanchalik qadrlashini ko'rish uchun ularga emas, o'zingizga qarashingiz kerak. O'zingizni arzon baholashni to'xtatsangiz, boshqalar ham sizga boshqacha munosabatda bo'la boshlaydi. Egizak burchi vakillari, bu hafta sizning hayotingizda yangi sahifa ochilayotgandek tuyuladi. So'nggi paytlarda ichingizda nimadir o'zgarayotganini sezayotgan bo'lsangiz, adashmaysiz. Endi eski fikrlar, eski qo'rquvlar va sizni ushlab turgan bahonalar asta-sekin ortda qolmoqda. Oldingizda esa yangi imkoniyatlar paydo bo'lyapti. Eng qizig'i, bu hafta sizga omad tashqaridan emas, o'zingizni jasoratingiz orqali keladi. Ko'pchilik orzu qiladi, lekin harakat qilmaydi. Siz esa aynan harakat qilganingiz uchun boshqalardan ajralib turishingiz mumkin. Hozir boshlagan kichik qadamingiz kelajakda katta natija berishi ehtimoli yuqori. Sevgi masalasida esa kutilmagan burilishlar bo'lishi mumkin. Agar yolg'iz bo'lsangiz, odatda e'tibor bermaydigan inson sizni qiziqtirib qo'yishi mumkin. Bir qarashda sizga mos emasdek ko'ringan odam aslida siz kutgan inson bo'lib chiqishi ehtimoldan xoli emas. Bu hafta tashqi ko'rinishga emas, insonning ichki dunyosiga ko'proq qarang. Juftlikdagi egizaklar uchun esa muhim maslahat bor. Sevgini nazorat qilishga urinmang. Ba'zi insonni ushlab qolish uchun unga erkinlik berish kerak bo'ladi. Bir-biringizga nafas olish uchun joy qoldirsangiz, munosabatlaringiz yanada mustahkamlanadi. Ish va moliya borasida hamma narsa asta-sekin, lekin ishonchli rivojlanmoqda. Katta sensatsiyalar bo'lmasligi mumkin, ammo aynan mana shu tinchlik sizning foydangizga ishlaydi. Ba'zi odamlar tez natija izlab xato qiladi. Siz esa sabr bilan harakat qilsangiz, yaqin kelajakda mehnatingizning samarasini ko'rasiz. Bu hafta odamlar sizning fikrlaringizga ko'proq quloq sola boshlaydi. Siz aytgan gaplar e'tiborsiz qolmaydi. Kimdir sizning qobiliyatingizni nihoyat tan olishi ham mumkin. Shuning uchun o'zingizni kichraytirishni bas qiling. Sog'liq masalasida esa miyangiz va asab tizimingiz dam olishni so'rayapti. Har bir bo'sh daqiqani telefon yoki ekran qarshisida o'tkazish shart emas. Ochiq havoda sayr qilish, yaqin insonlar bilan suhbatlashish va biroz tinchlik sizga mo'jiza kabi ta'sir qiladi. Bu hafta hayot sizga oddiy, lekin kuchli xabar yuboryapti. Katta o'zgarishlar birdaniga bo'lmaydi, lekin bugun boshlangan kichik qadam ertaga sizni butunlay boshqa manzilga olib borishi mumkin. Qisqichbaqa burchi vakillari, bu hafta siz tashqaridan sokin ko'rinsangiz ham, ichingizda juda ko'p narsa sodir bo'layotgan bo'ladi. Ba'zan odamlar sizni tushunmaydi, ular sizning jimligingizni zaiflik deb o'ylashlari mumkin. Aslida esa siz shunchaki hamma narsani ichingizda tahlil qilayotgan bo'lasiz. Bu hafta aynan shunday davrlardan biri. So'nggi paytlarda charchaganingizni tan olishdan qochayotgan bo'lishingiz mumkin. Hammani o'ylash, hammaning dardini eshitish va hamma uchun kuchli bo'lib ko'rinishga urinish sizdan juda ko'p energiya olib qo'yadi. Endi esa organizmingiz va ruhingiz sizga signal bermoqda. Biroz to'xta. Bu hafta yolg'izlik sizning dushmaningiz emas, aksincha eng yaqin yordamchingiz bo'lishi mumkin. Ba'zi javoblarni odamlar orasidan emas, o'zingiz bilan qolganingizda topasiz. Ko'pchilik sizni qayergadir shoshiltirishi mumkin, ammo siz ichki ovozingizni tinglang. Sevgi masalasida esa yuragingizni aldamang. Agar munosabatlarda qandaydir noqulaylik yoki tushunmovchilik bo'lsa, uni gilam tagiga supurib qo'yish foyda bermaydi. Hozir aytilmagan gaplar keyinroq kattaroq muammoga aylanishi mumkin. Jasorat bilan suhbat quring. Bo'ydoq qisqichbaqalar uchun esa sabr eng katta qurol bo'ladi. Hayotingizga kiradigan inson shoshqaloqlik bilan emas, tabiiy ravishda kirib keladi. Kimnidir majburlab taqdirga aylantirishning iloji yo'q. Ish va pul masalasida sizdan qat'iyat talab qilinadi. Hamma narsa siz kutgandek tez ketmasligi mumkin. Ayrim rejalar cho'zilishi yoki sizni asabiylashtirishi mumkin. Lekin aynan shu sinovlar sizning qanchalik kuchli ekanligingizni ko'rsatadi. Taslim bo'lish haqida o'ylamang. Pul borasida esa ehtiyotkor bo'lish kerak. Kayfiyatni ko'tarish uchun qilingan xarid keyinchalik afsusga aylanishi mumkin. Hozir har bir so'mning qadrini bilish foydali.
Sog'liq masalasida esa tanangiz bilan urushmang. Charchagan bo'lsangiz dam oling, och qolgan bo'lsangiz vaqtida ovqatlaning. Kechasi uxlamasdan telefon titkilashni kamaytiring. Sizning eng katta da'vongiz hozir oddiy narsalarda yashirin. Bu hafta hayot sizga bir narsani eslatmoqda. Har doim oldinga yugurish shart emas. Ba'zan to'xtab nafas rostlab olish ham katta yutuq hisoblanadi. Aynan shu tinchlik sizga keyingi katta qadamlar uchun kuch beradi. Arslon burchi vakillari, bu hafta siz qayerga bormang, odamlar sizni payqamasdan o'ta olmaydi. Gap faqat tashqi ko'rinishda emas. Sizdan chiqayotgan energiya, ishonch va kayfiyat atrofdagilarni o'ziga tortadi. Kimdir sizga havas qiladi, kimdir sizdan ilhom oladi, yana kimdir esa sizning yoningizda bo'lishni istaydi. Bu hafta siz sahnaning markazidasiz. Lekin bir narsani unutmang, hamma e'tibor sizga qaratilgani uchun hamma sizning do'stingiz degani emas. Sizga tabassum qilayotgan har bir insonning niyati bir xil bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun yuragingiz ochiq bo'lsin, lekin ko'zlaringiz ham ochiq bo'lsin. Sevgi masalasida esa yuragingiz uzoq vaqt jim tura olmaydi. Agar kimnidir yoqtirsangiz, buni yashirish tobora qiyinlashadi. Bo'ydoq arslonlar uchun tasodifiy uchrashuv oddiy tanishuv bo'lib qolmasligi mumkin. Ba'zan taqdir eng muhim odamlarni rejasiz paytda olib keladi. Juftlikdagi arslonlar uchun esa bu hafta quvonch va yaqinlik davri. Oxirgi paytlarda hayotning tashvishlari sevgingizni ikkinchi o'ringa surib qo'ygan bo'lsa, endi buning o'rnini to'ldirish vaqti keldi. Birgalikda kulish, sayr qilish yoki oddiy suhbat ham munosabatlarga yangi nafas olib kiradi. Ish va moliya borasida esa sizning so'zingiz og'irlik qila boshlaydi. Odamlar sizni tinglaydi. Sizning fikringiz muhim bo'lib qoladi. Agar muhim suhbat, muzokara yoki qaror kutayotgan bo'lsangiz, aynan shu hafta tashabbus ko'rsatish foydali bo'ladi. Ammo pul masalasida ehtiyotkorlik kerak. Kayfiyat yuqori bo'lganda inson o'zini hamma narsaga qodirdek his qiladi. Aynan shu hissiyot ortiqcha xarajatlarga sabab bo'lishi mumkin. Hozir taassurot uchun emas, foyda uchun pul sarflash kerak. Sog'liq masalasida energiyangiz kuchli bo'ladi. Uyda o'tirib qolish sizga mos emas, tanangiz harakat, sport va faoliyat talab qiladi. Lekin kuchingizni noto'g'ri taqsimlamang. O'zingizni haddan tashqari zo'riqtirish foyda emas, charchoq olib keladi. Bu hafta hayot sizga juda muhim imkoniyat bermoqda. Odamlar orasida porlash qobiliyati sizda allaqachon bor. Endi esa savol shunday: siz bu nur bilan faqat o'zingizni yoritmoqchimisiz yoki atrofdagilarni ham ilhomlantirmoqchimisiz? Parizod burchi vakillari, bu hafta tashqaridan qaraganda hammasi odatdagidek ko'rinishi mumkin, ammo aslida hayotingizda juda muhim jarayon boshlanmoqda. Siz ko'p vaqt davomida reja tuzadigan, har bir qadamni o'ylab bosadigan insonsiz. Ba'zan boshqalar shoshilib harakat qiladi, siz esa kuzatasiz. Mana endi aynan shu sabr o'z mevasini bera boshlaydi. Karyera va ish masalalarida oldingizda yangi imkoniyatlar paydo bo'lishi mumkin. Hozircha hamma narsa aniq ko'rinmasligi ehtimoli bor, lekin ichingizda bir ovoz sizga kattaroq o'ylash vaqti keldi deb aytmoqda. O'zingizni kichik maqsadlar bilan cheklamang. Ba'zan insonning eng katta to'sig'i raqiblari emas, o'zi qo'ygan chegaralardir. Bu hafta sizni qiziq bir holat kutmoqda. Atrofingizdagi ayrim odamlar sizdan maslahat so'ray boshlaydi. Chunki ular sizdagi aql, tartib va ishonchlilikni ko'radi, lekin boshqalarning muammolarini hal qilish bilan ovora bo'lib, o'zingizni unutib qo'ymang. Sevgi masalasida esa taqdir sizni shoshiltirmaydi. Hozir yuragingizga tinchlik kerak. Bo'ydoq parizodlar uchun bu hafta romantik sarguzashtlardan ko'ra o'zini yaxshiroq tushunish muhimroq bo'ladi. Ammo bir narsaga tayyor turing. Siz odatda e'tibor bermaydigan inson birdan qiziq tuyulishi mumkin. Juftlikdagi parizodlar esa bir narsani tushunadi. Haqiqiy yaqinlik faqat ko'p gapirish bilan yaratilmaydi. Ba'zan bir-biringizni tushunish uchun sukutning o'zi ham yetadi. Munosabatlaringizda bosim emas, xotirjamlik kerak. Moliyaviy tomondan esa vaziyat sizning foydangizga ishlashi mumkin. Ayniqsa muzokara, kelishuv yoki pul bilan bog'liq masalalarda sizning pozitsiyangiz kuchli bo'ladi. Ammo darhol natija kutmang. Bu hafta sabr qilgan inson yutadi. Sog'liq masalasida esa organizmingiz sizdan tartib talab qilmoqda. Ovqatlanish va dam olish vaqtlarini aralashtirib yubormang. Tanangiz siz o'ylagandan ko'ra aqlliroq. U allaqachon sizga nima kerakligini aytyapti. Bu hafta siz uchun eng katta yutuq tezlik emas, eng katta yutuq
to'g'ri yo'nalishni tanlash. Chunki noto'g'ri tomonga yugurgan odam manziliga tez yetishi mumkin, lekin kerakli joyga emas. Tarozi burchi vakillari, bu hafta siz uchun ichki va tashqi dunyo o'rtasida nozik tarozi tebranadi. Atrofingizdagi odamlar sizdan ko'p narsa kutadi, lekin hamma narsaga ha deb javob berish sizni charchatishi mumkin. Eng katta sinov o'zingizni yo'qotmasdan boshqalarni xursand qilishni bilish. Sevgi tomonda vaziyat qiziq. Kimdir sizga yaqinlashmoqchi, lekin buni ochiq aytmaydi. Siz esa odatdagidek hamma narsani muloyimlik bilan sezib turasiz. Ammo bu safar shoshilmang. Har bir tabassum ortida chin niyat bo'layvermaydi. Juftliklar uchun esa kichik rashklar chiqishi mumkin, lekin bu jiddiy janjal emas, ko'proq e'tibor talab qilish usulidir. Agar siz biroz mehr va e'tibor ko'rsatsangiz, hammasi joyiga tushadi. Ish va pul masalasida esa vaziyat asta-sekin o'zgaradi. Siz ilgari ko'p gapirmagan, jim kuzatgan narsalaringiz endi foyda bera boshlaydi. Kimdir sizning sabr-toqatingizni sinamoqchi bo'lishi mumkin, lekin siz shoshilmasangiz yutasiz. Eng muhim narsa har bir taklifni darrov qabul qilmaslik. Ba'zi imkoniyatlar chiroyli ko'rinsa ham, ichida sizga to'g'ri kelmaydigan shartlar yashiringan bo'lishi mumkin. Pul tomonda ehtiyotkorlik kerak. Bu hafta tez foyda ortidan yugurish emas, balki mavjud narsani saqlab qolish muhimroq. Kutilmagan xarajat chiqishi mumkin, shuning uchun ortiqcha sarfdan saqlaning. Sog'liq va kayfiyat jihatdan sizda biroz charchoq to'planishi mumkin. Bu dangasalik emas, bu ichki bosim. Juda ko'p odamlar bilan gaplashish, muammolarni tinglash sizni bo'shashtirib qo'yadi. O'zingizga vaqt ajrating. Jim joy, ozgina dam, telefonni chetga qo'yish sizga juda yaxshi ta'sir qiladi. Hafta o'rtalarida sizda hammasini tashlab ketkim keladi degan fikr o'tib ketishi mumkin. Bu xavfli qaror emas, bu faqat ichki toliqish belgisi. O'sha paytda katta qaror qabul qilmang. Hafta oxiriga kelib esa siz hamma narsani boshqacha ko'ra boshlaysiz. Kim sizga chin do'st, kim shunchaki manfaat uchun yaqin. Buni aniqroq tushunasiz. Eng muhimi, siz o'zingizni ham yaxshiroq tushuna boshlaysiz. Bu hafta siz uchun eng katta dars hammaga yoqishga urinish emas, o'zingizni saqlab qolish muhimroqdir. Chayon burchi vakillari, bu hafta sizni ichkaridan o'zgartiradigan voqealar bilan boshlanadi. Tashqaridan hammasi sokin ko'rinsa ham ichingizda katta silkinish bo'lyapti. Siz odatda hamma narsani ichingizda saqlaysiz, lekin bu safar hayot sizni ochiqroq bo'lishga majbur qiladi. Pul va ish masalasi birinchi o'ringa chiqadi. Kimdir siz bilan kelishuv qilishni xohlaydi yoki sizdan muhim qaror kutadi. Bu oddiy gap emas, bu kelajakni o'zgartiradigan tanlov bo'lishi mumkin. Shoshilmang, har bir gapni 2 marta o'ylang. Yaxshi ko'rinadigan taklif ham ichida yashirin bosim olib kelishi mumkin. Sizga hozir tez qaror emas, to'g'ri qaror kerak. Hafta boshida sizda g'alaba qilish hissi kuchli bo'ladi. Siz o'zingizni boshqalardan bir qadam oldinda turgandek his qilasiz, lekin bu ishonchni haddan oshirmang, chunki aynan shu paytda sizni sinov kutadi. Kim haqiqiy yoningizda, kim esa faqat manfaat uchun yaqinligini tushunasiz. Sevgi tomonida esa vaziyat biroz keskin. Ichingizdagi hislarni yashirish qiyinlashadi. Juftliklar orasida ochiq gaplashish kerak bo'lgan mavzular chiqadi. Bu janjal emas, bu tozalash. Agar siz hamma narsani ichingizda saqlasangiz, vaziyat og'irlashadi. Yolg'izlar esa kutilmagan suhbatga kirishishi mumkin va bu suhbat oddiy emas, chuqur ta'sir qoldiradi. Ish va rejalarda esa siz katta yo'lning boshida turibsiz. Kelajakda nima qilishni xohlayotganingiz haqida o'ylash uchun yaxshi davr. Sizda yangi g'oyalar paydo bo'ladi, lekin ularni tezda amalga oshirish shart emas. Avval yo'lni to'g'ri tanlang, keyin harakat qiling. Sog'liq tomonda esa stress o'zini tanada sezdirishi mumkin, ayniqsa qorin yoki ichki taranglik ko'rinishda. Siz ko'p o'ylaganingiz uchun tanangiz ham charchaydi. Ko'proq dam oling, telefon va odamlar bilan aloqani biroz kamaytiring. Oddiy yurish, tinch uyqu sizga juda foydali. Hafta oxiriga kelib siz bir narsani aniq tushunasiz. Hamma narsa nazoratda bo'lishi shart emas. Ba'zi narsalarni vaqt o'z joyiga qo'yadi. Sizning vazifangiz esa to'g'ri joyda turib, to'g'ri qaror qilishdir. O'qotar burchi vakillari, bu hafta siz uchun hayot biroz yengillashgandek tuyuladi, lekin bu hammasi oson bo'ladi degani emas. Aksincha, siz o'zingizni bosimdan chiqib, erkinroq nafas olayotgandek his qilasiz. Eng qiziq tomoni, siz qanchalik kamzoriqsangiz, ishlar shunchalik o'z-o'zidan to'g'rilanadi. Sevgi tomonida iliqlik bor. Siz odatdagidek shoshqaloq emassiz.
Bu safar ko'proq his qilish va tushunish kuchayadi. Kimdir sizga boshqacha, hatto biroz noodatiy yo'l bilan yaqinlashishi mumkin. Avvaliga bu g'alati tuyuladi, lekin aynan shu inson sizni o'ylantirib qo'yadi. Juftliklar uchun esa eng muhim narsa bir-biriga erkinlik berish. Juda yopishib olish shart emas, balki ishonch bilan yonma-yon turish munosabatni kuchaytiradi. Ish va pul masalasida esa vaziyat nisbatan oson. Siz ko'p kuch sarflamasdan ham natija ko'rishingiz mumkin. Jamoa bilan ishlash, suhbat, kelishuvlar sizga foyda keltiradi. Sizning gapirish uslubingiz va fikrlaringiz boshqalarga yoqadi. Ammo bu hamma narsa oson degani emas. Ba'zi natijalar kechikishi mumkin, lekin ular baribir keladi. Pul tomonda kichik o'sish bor, lekin darrov katta natija kutmang. Eng muhim narsa mayda imkoniyatlarni ham e'tibordan qochirmaslik. Sog'liq va kayfiyat jihatdan sizda yaxshi davr. Energiya barqaror, uyqu nisbatan tinch, ishki holat ham yengil. Bu aynan yangi odatlarni boshlash uchun yaxshi vaqt. Agar sport, yurish yoki tartibga tushish haqida o'ylab yurgan bo'lsangiz, hozir boshlang. Tanangiz sizga tez javob beradi. Hafta o'rtalarida ichingizda sayohat qilish yoki yangi joylarni ko'rish istagi kuchayishi mumkin. Bu faqat fizik safar emas, yangi narsalarni o'rganish ham sizni xuddi shunday qoniqtiradi. O'qish, yangi g'oya yoki yangi muhit sizga kuch beradi. Hafta oxirida esa siz yanada jiddiyroq vaziyatga duch kelasiz. Munosabatlar va kelishuvlar masalasi. Kim bilandir muhim gaplashuv bo'lishi mumkin. Bu ishda ham, shaxsiy hayotda ham yangi yo'l ochish ehtimoli bor. Sizga mos odamni tanlash va noto'g'ri aloqalardan ehtiyot bo'lish muhim. Umuman olganda, bu hafta siz uchun dars shuki, hamma narsani kuch bilan emas, to'g'ri odamlar va to'g'ri joy tanlash bilan yutish mumkin. Tog' echkisi burji vakillari, bu hafta siz uchun tezlashish va tartibga tushish davri. Siz odatda hamma narsani jiddiy olasiz, lekin endi hayot sizni yanada ko'proq mas'uliyatga itaradi. Bir qaraganda bu bosimga o'xshaydi, lekin aslida bu sizni kuchliroq qiladigan sinov. Ish va reja tomonda siz ko'proq yukni o'z zimmangizga olishingiz mumkin. Yangi vazifalar, yangi talablar paydo bo'ladi. Eng qiziq tomoni, siz bularning hammasini uddalaysiz, lekin faqat tartibni yo'qotmasangiz. Hozir dangasalik emas, tizim muhit, kichik tartib o'zgarishi katta natija beradi. Pul va ish imkoniyatlari asta-sekin ochiladi. Sizga berilayotgan imkoniyatlar darhol katta foyda bermasligi mumkin, lekin uzoq muddatda juda muhim bo'lib chiqadi. Shuning uchun tez natija emas, to'g'ri yo'lni tanlang. Sevgi va munosabatlarda esa biroz sinovli davr. Kim bilandir ochiq gaplashish kerak bo'lgan mavzu chiqishi mumkin. Bu janjal emas, bu tushunish uchun imkoniyat. Juftliklar uchun eng yaxshi maslahat birga ko'proq sokin vaqt o'tkazish. Telefon va chalg'ituvchi narsalarni chetga qo'yish. Shunda ko'p narsa o'z-o'zidan yumshaydi. Yolg'izlar uchun esa bir muhim narsa bor. Hozir qidirish emas, o'zingizni to'g'rilash davri. Kimdir sizga yaqinlashishi mumkin, lekin siz ichki holatingizni tartibga keltirmasangiz, uni to'g'ri ko'ra olmaysiz. Sog'liq jihatdan esa tanada taranglik to'planishi mumkin. Ayniqsa, suyak, bel yoki umumiy charchoq sezilishi ehtimoli bor. Siz juda ko'p yukni o'zingizga olganingiz uchun tana ham signal beradi. Ko'proq dam olish, oddiy cho'zilish, uyquni to'g'irlash juda muhim. Hafta o'rtalarida sizda ichki yengillik paydo bo'lishi mumkin. Eski muammolarni tushunish va ularni ichingizdan chiqarish osonlashadi. Bu siz uchun katta yengillik olib keladi. Hafta oxiriga kelib esa siz dunyoni biroz boshqacha ko'ra boshlaysiz. O'qish, o'rganish yoki yangi fikrlar sizni ilhomlantiradi, lekin hamma ma'lumotga ham ishonmang. Tekshirish va aniqlik muhim bo'ladi. Umuman olganda, bu hafta sizga bitta katta haqiqatni ko'rsatadi. Kuch faqat ishlashda emas, balki o'zingizni to'g'ri boshqarishda ham yotadi. Qovg'a burji vakillari, bu hafta siz uchun biroz keskin, lekin juda muhim burilish davridir. Siz odatda hammasini reja bilan qilasiz, lekin endi hayot sizni kutilmagan holatlarga ro'baro qiladi. Kimdir sizning fikringizga ochiqcha qarshi chiqishi yoki ish joyida g'oyalaringiz shubha ostiga olinishi mumkin. Bu yoqimsiz tuyuladi, lekin aslida sizni kuchliroq qiladi. Eng muhim narsa hamma narsani shaxsiy qabul qilmaslikdir. Sizga qarshi gapirilgan fikrlarning hammasi ham yomon niyatdan emas. Ba'zida bu siz ko'rmagan kamchiliklarni ochib beradi. Shuning uchun jahl bilan emas, sovuqqonlik bilan qarang. Diplomatiya bu hafta sizning eng katta qurolingizdir. Ish va pul masalasida shoshilmaslik kerak. Hozir tez yutish emas,
to'g'ri tanlash muhim. Ba'zi jarayonlar sekinlashishi mumkin, lekin bu zarar emas, aksincha, sizga xatolardan qochish imkonini beradi. Kimdir sizni tez qaror qilishga undashi mumkin, ehtiyot bo'ling. Sevgi va munosabatlarda esa ichki sinovlar bor. Juftliklar uchun ochiq gaplashish juda muhim bo'ladi. Agar ichingizdagi gaplarni yashirsangiz, sovuqlik paydo bo'lishi mumkin, lekin to'g'ri gaplashilsa, munosabatlar yanada yaqinlashadi. Yolg'izlar uchun esa kutilmagan e'tibor va iltifot chiqishi mumkin. Bu siz kutmagan tomondan keladi. Sog'liq tomondan esa eng katta muammo charchoq va ichki bosim. Siz ko'p narsani o'zingizda ushlab turasiz, bu esa asab tizimingizga ta'sir qiladi. Dam olishni bekorchilik deb qaramang, aksincha bu sizni tiklaydigan zarurat. Uyqu, sokinlik va tabiat sizga juda foydali bo'ladi. Hafta o'rtalarida muloqot osonlashadi. Siz kim bilandir ochiqroq gaplashib, ichingizdagi tugunni yechishingiz mumkin. Bu sizga yengillik olib keladi. Hafta oxirida esa siz o'zingiz haqingizda ko'proq tushuna boshlaysiz. Siz qanchalik o'zgarganingiz, kuchayganingiz va ichki zirh qurganingiz sizga ayon bo'ladi. Bu o'sish sizni keyingi bosqichga tayyorlaydi. Umuman olganda, bu hafta sizga bitta narsani o'rgatadi. Har bir qarshilik sizni sindirish uchun emas, balki sizni mustahkamlash uchun keladi. Baliq burchi vakillari. Bu hafta siz biroz ko'proq uyquga va sokinlikka tortilishingiz mumkin. Bu dangasalik emas, bu ichki tiklanish davri. Sizning atrofingizdagi hayot sekinlashgandek tuyuladi, lekin aslida ichingizda muhim o'zgarishlar sodir bo'lyapti. Uy, oila va yaqinlar bilan bog'liq mavzular birinchi o'ringa chiqadi. Kimdir sizdan yordam so'rashi mumkin yoki siz oilaviy masalada muhim qaror qabul qilishingizga to'g'ri keladi. Ko'chish, uyda kichik o'zgarishlar yoki ta'mirlash kabi holatlar ham ehtimoldan xoli emas. Bu katta va shovqinli o'zgarish emas, lekin hayotingizni asta-sekin boshqa yo'nalishga buradi. Sevgi tomonda esa iliqlik bor. Siz o'zingizni ko'proq his qilasiz, yuragingiz yumshoqroq ishlaydi. Juftliklar uchun bu hafta bir-birini tushunish va sokin yaqinlik haftasidir. Katta so'zlar yoki dramatik harakatlar emas, balki oddiy mehr muhim bo'ladi. Bo'ydoqlar esa kutilmagan taklif yoki oddiy suhbat orqali qiziqarli inson bilan tanishishi mumkin. Ish va pul masalasida katta shovqin yo'q. Bu yomon emas. Bu sizga nafas olish imkonini beradi. Siz ko'proq orqa planda ishlaysiz, lekin aynan shu ishlar keyinchalik natija beradi. Xarajatlar bo'yicha esa ehtiyotkorlik yaxshi natija beradi. Hozir ortiqcha sarf emas, tartib muhim. Sog'liq va kayfiyat jihatdan bu hafta siz uchun yumshoq davr. Tana ko'proq dam olishni talab qiladi. Ko'proq uxlash, stressni kamaytirish va o'zingizga mehr bilan qarash juda muhim. Siz ko'p harakat qilmasdan ham tiklanishingiz mumkin. Hafta boshida sevgi va romantika uchun yaxshi energiya bor. Siz yaqin insonlaringiz bilan iliq aloqa qilishingiz mumkin. Bu davrni sovuq o'tkazib yubormang. Oddiy e'tibor ham katta farq qiladi. Hafta o'rtalarida esa ichki kuchingizni topasiz. Siz o'zingizni himoyalash va ichki tayanch yaratishni o'rganasiz. Bu sizni yanada mustahkam qiladi. Hafta oxirida esa o'z-o'zingizni tahlil qilish kuchayadi. Siz ba'zi odatlaringizni o'zgartirish haqida o'ylaysiz. Bu jarayon sekin, lekin juda foydali bo'ladi. Umuman olganda, bu hafta sizga shuni o'rgatadi. Ba'zan eng katta o'zgarishlar tashqarida emas, ichingizda sodir bo'ladi. Aziz kuzatuvchilar, yulduzlar sizga yuborgan haftalik xabarlar shulardan iborat edi. Esingizda bo'lsin, yulduzlar yo'l ko'rsatadi, lekin qarorni har doim siz qabul qilasiz. Har bir sinov bu yangi imkoniyat. Har bir o'zgarish esa sizni kuchliroq qiladi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, albatta obuna bo'lishni unutmang va keyingi haftalik bashoratlarni ham kuzatib boring. O'zingizni asrang va yulduzlar sizni to'g'ri yo'lga boshlasin. Keyingi bashoratlarda ko'rishguncha xayr-salomat bo'ling.